Assalomu alaykum hurmatli Transformers Education kanali kuzatuvchilari. Line trick, ya'ni musobaqalarda ko'p yuradigan qora yo'lakdan yuradigan mashinamiz. Ya'ni o'shanda eng kerak datchiklardan biri infrakrasniy datchigini o'rganib chiqamiz. Qorani sezsa, bu liniyamiz o'chadi. Oqni sezsa yonadi. Oqni ko'rsa 0 chiqyapti. To'siq desak, mana bu sezmayapti, to'g'rimi? Rang o'chib ketadi, ya'ni infraqizil. U ultrasonikda ishlatganmiz, u faqat to'siq. Bunda ya'ni nurlar bilan ishlaymiz. Assalomu alaykum hurmatli Transformers Education kanali kuzatuvchilari va hamda texnika va texnologiyaga qiziquvchi yoshlar. Bugun men Ilyos Qamariddin, ya'ni bugungi video darsimizda siz bilan line trick, ya'ni musobaqalarda ko'p yuradigan qora yo'lakdan yuradigan mashinamiz. Ya'ni o'shanda eng kerak datchiklardan biri infrakrasniy datchigini o'rganib chiqamiz. Mana bu oyoqchalar bor. Mana 1, 2, 3 oyoq, to'g'rimi? G, V plus va S. G manfiy oyoq, ya'ni Arduinoning G indisiga ulanadi, J indisiga. V esa 5 volt, S esa pen oyoqchalar, ya'ni 2 dan to 13 gacha bo'lgan oyoqchalar. Endi mana bu LED signal. LED signal bu, xo'p, LED signal bu nima degani? Endi bu, ya'ni qorani sezsa, bu liniyamiz o'chadi, oqni sezsa yonadi. Endi bunisi nima? Potentsiometr. Hammamiz bilamiz, potentsiometr, ya'ni kuchlanish oshirib kamaytiradigan qismi. Endi mana bu yerda ikkita kuchasi bor, ya'ni svetodiod. Ko'k va qora. Ko'k nima? Infraqizil nol. Ya'ni infraqizil nolni jo'natadi, bu esa qabul qilib oladi. Ya'ni fotodiod desak ham bo'ladi. Qorani fotodiod. Bu infraqizil lampamiz. Bundan signal chiqadi va to'siqqa urilgandan keyin bunga qaytib signal qabul qiladi. Ya'ni ultrasonikda ishlashini biz bilamiz. O'sha ultrasonikda nima edi? Tovush chiqarib, tovush qabul qilib oladi. Endi bunda esa infraqizil nur chiqarib, nur qabul qilib oladi. Endi biz siz bilan buni ulanish sxemasini ko'ramiz. Bizga ya'ni Arduino Uno, ya'ni Arduino Mega, Arduino Nano, ko'p Arduino turlari. Biz siz bilan ya'ni Arduino Uno bilan foydalanamiz. Va bizga mana bunaqa magnitning plata kerak. Va bizga mana bunaqa papa sim kerak. Mana 3 ta papa sim va kompyuterga Arduino ulashishimiz uchun USB kabel kerak. Biz siz bilan hozir ulanish sxemasini ko'ramiz. Mana magnitning platamizga ulab olamiz. Xo'p. Endi bizga nima kerak? JND, mana JND Arduinoning JNDsiga ulaymiz va 5 volt. 5 volt. Qaysi edi? GNDga ulayman, ya'ni GND oyoqchasiga. Buni 5 voltga 5 voltga va nima? Pen oyoqchalar. Arduinoning 2 dan to 13 gacha bo'lgan bitta oyoqchasiga ulasam, mana ulayman. Misol uchun men ikkinchi oyoqchaga ulayman Arduino va S oyoqchasiga ulayman infrakrasniyimiz. Mana biz ulanish sxemasini ko'rdik. Endi bunga biz USB kabel orqali, ya'ni kompyuterimizdan kuchlanish olamiz, ya'ni tok kuchi ulaymiz va mana bu Arduinoga ulaymiz sxemasini. Mana yonda. Biz siz bilan ulanish sxemasini ko'rdik. Endi buni ishlash uchun bizga kod, ya'ni Arduino dasturida ko'ramiz. Ya'ni mana Arduino platformasiga kiramiz kompyuterdan. Mana Arduino dasturiga kirdik. Mana bizda void situv va void loop qismi bor. Endi void situv bilan void loop qismiga. Void situv qismiga tanishtirib ketamiz, ya'ni tanishtiramiz. Bizlar Arduino bilan nima? Kompyuter tarzida bog'lanish uchun serial begin, ya'ni 9600 dan yozamiz. Serial nokta begin va nima edi? 9600. Arduino va kompyuter o'rtasida ma'lumot almashish tezligi. Endi svetodiodni biz tanishtirganmiz, to'g'rimi? Svetodiod tanishtirganda nima? Pin mode. Svetodiod qanday aytadi? Pin mode. Qavs ochamiz. Biz nechinchi oyoqchaga uladik? Arduinoni 2-oyoqchaga uladik. 2 virgul. Bizlar svetodiod tanishtirganimizda output qilganmiz, to'g'rimi? Undan nima? Signal chiqarish 2-oyoqcha. Endi bunga nima qilishimiz kerak? Signal kirish kerak. Ya'ni signal kirish uchun input. Katta harflar bilan
input bo'ldi. Yozib oldik, to'g'rimi? Oxirida tochkali vergul. Bo'ldi, bizlar void set qismiga buni tanishtirib oldik. Endi biz void loop qismiga keldik. Endi serial nokta print elin nechinchi oyoqchaga ulaganmiz? Bizlar ulagan oyoqchamiz 2, shundaymi? Endi biz siz bilan sevda digital write deb tanishtiramiz, to'g'rimi? Ya'ni raqamni yoz. Endi bu nima? Raqamni o'qi. Ya'ni raqamni o'qi. Digital read. Raqamni o'qi. Ikkinchi oyoqcha. Ikkinchi oyoqchadagi raqamni o'qi va oxirida tochkali vergul. Biz siz bilan yozib oldik. Endi bunga instrumentga kiramiz. Ya'ni bizniki nima? Arduino Uno platamiz. Endi portimiz COM4 ekan. Endi ulanish sxemasini bo'ldik. Endi bunga загрузка beramiz. Qani? Загрузки сохранить. Yaptimi tog' ozmoz bo'lsa? Mana dasturimiz hozir загрузки bo'ladi. Mana dasturimiz загрузка bo'ldi. Endi biz monitor port bilan ishlaymiz. Mana monitor portga kiramiz. Monitor port, to'g'rimi? Endi mana monitor portimizga chiqamiz. Qani? 1 chiqyapti. 1 bo'lsa nima? Monitor portimizda 1 chiqyapti. 1 bo'lsa u nima? Qora yo'lakdan yuryapti. Endi oq yo'lakda o'tsa-chi, mana oqni ko'rsa 0 chiqyapti, to'g'rimi? Mana olib tashsak 0. Misol uchun qana qarang. Mana bunaqa ochiq to'siq desak, mana bu sezmayapti, to'g'rimi? Rang o'tib ketadi, ya'ni infraqizil. U ultrasonikda ishlatganimizda u faqat to'siq. Bunda ya'ni nurlar bilan ishlaymiz. Ya'ni nur. Mana oq nur o'tmayapti, mana 0 bo'ldi, to'g'rimi? Misol uchun mana sichqonchamizni kompyuterda ko'ramiz, mana qora, to'g'rimi? Nur o'tmaydi. Mana qora 1 ko'rsatyapti. Mana bugungi video darsimizda siz bilan infrakrasniy datchigini ishlash prinsipini ko'rib chiqdik. Qiziq bo'lgan bo'lsa, kommentariya, like bosib, bizni kanalimizga, ya'ni keyingi video darslarimizni kuzatib boring. Biz yurtimizda texnika va texnologiyani rivojlantiramiz.